Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar, barchangizga xush kayfiyat tilab qolamiz va biz bugun Romitan tumaniga yetib kelganimizni aytib o'tmoqchiman. Bu yerda farzandlari musofir yurtda yurgan aziz onajonimiz Jamilaxon onajonimizni bugun tavallud ayyomlari bilan tabriklash maqsadida qolaversa, ularning otajonlari Hoshim akamizni ham o'tib ketgan tug'ilgan kunlari bilan tabriklash maqsadida biz tashrif buyurdik. Ayni daqiqalarda ularning xonadonlariga jonli ijrodagi taronalar bilan kirib bormoqdamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Videomuz juda ham zo'r bo'ladi. Qani ketdik. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdur. Suyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onamdur. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdur. Suyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onamdur. Menga oltin zar kerakmas. Sabas ko'zimning nuri onamdur. Menga oltin zar kerakmas. Menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas. Ko'zimning nuri onamdur. Assalomu alaykum. Hamma-hammaga assalomu alaykum. Jamilaxon onajon, bugungi tavallud ayyomlaringiz bilan chin yurakdan tabriklash maqsadida biz tashrif buyurdik. Topinchi biz kimning nomidan keldik? Jaborxon. Albatta, albatta. Musofir yurtda yurgan qizingiz, nabiralaringiz, barcha yaqinlaringiz nomidan biz tashrif buyurdik. Ushbu jannatim onam deb yozilgan guldasta siz uchun aziz onajon qarsaklar sadosi ostida berib qo'yamiz. Doimo sog'-salomat bo'ling. Farzandlar duo qilib yurishdan hech qachon charchamang. Qolaversa, Hoshim akamizni ham tug'ilgan kunlari garchi o'tib ketgan bo'lsa-da, ushbu Qur'on Karim to'plamlarini sizga berib yubordilar aziz otajon. Doimo sog'-salomat bo'linglar. Har doim farzandlar duo qilib yuringlar, chunki musofir yurtda yurgan farzandlarni ota-ona duosi asraydi. Shuning uchun namozlarda ularni duo qilib yursalaringiz, ularning ishlari, martabalari yana ham ulug' darajaga yetishini albatta yaratgandan so'rab qolamiz. Onajon, bugungi tavallud ayyomlaringiz yana bir bora muborak bo'lsin. Hoshim aka, Jamilaxon onajon, tavallud ayyomlaringiz yana bir bora muborak bo'lsin. Hozir bizni musofir yurtda tomosha qilib turibdilar. Ularga nimalar deya olasiz? Bugungi kundan taassurotlaringiz qanaqa? Marhamat, bemalol aytib o'tishingiz mumkin. Qizim sog'mi? Bola chaqangni huzurda ko'r, bizada ser farzand bo'l. Ana shu o'g'ling qizingni orzum etdi ko'r. Rahmat qizim. Rahmat. Onajon marhamat. Hamidajon bacham, qizingni o'g'lingni o'rsamasini ko'r. Mani boshimga salom omon bo'l. Ser farzand, ser davlat bo'l bacham, ishingni bir o'rinni bersin. Jonim bacham. Rahmat senga qizim. Hamida opa, hozir onajoningizni ko'zlarida quvonch ko'z yoshlari albatta har bir onajonlarning ko'zlaridan hamisha quvonch ko'z yoshlari oqishini tilab qolamiz. Bu yerda mana hozir nabiralar qurshovida o'tirgan ekansiz. Kelinglar hozir mana shu mehmonlarimiz, nabiralar bilan birgalikda onajonimizni, otajonimizni tabriklaymiz deya 3 marotaba qutlab qo'yamiz. Qani ketdik. Onajon xursand bo'ldingizmi? Yor ko'yida mast bo'lgan kunim, onam dardin nechun bilmasdim. Do'stlar bilan davron surardim, otam qadrin ko'zga ilmasdim. Onam esa borardi qarib, dard qo'ynida indamay erib, ko'zlarida ba'zan yosh ko'rib, men beaql parvo qilmasdim. Tushunsaydim, bilsaydim koshki, vaqt orqaga qaytsaydi yoki jonimni ham ayamay balki Makkaga oborardim onamni.
Yolum yetsa, yetguncha ketay. Bag'ringizga bosh qo'yib yotay. Sog'inchlarim bisyordir netay, otajonim, onajonim. Avval bilmasdim, tushunsaydim, bilsaydim koshki. Vaqt orqaga qaytsaydi yoki jonimni ham, borimni ham ayamay balki Makkaga oborardim otamni, Makkaga oborardim onamni degan so'zlarni farzandlaringiz nomlaridan qabul qilasiz. Nasib bo'lsa Nasib bo'lsa har bir farzandning orzusi, niyati ota-onasini haj safarlariga olib borish. Ilohim farzandlaringizni ushbu niyatlarga Alloh taoloning o'zi yetkazsin. Hozir mana otaxonimiz o'tirgan ekanlar, otaxonimizdan ham bir shirin so'zlarni tinglab qolamiz. Marhamat. Xudo xudo bilmim, xudo bergan umrni ko'rsinlar. Shu nabiralarning farzandlarini uska sog' bo'lsinlar. Ularning to'ylarini, katta to'ylarini ko'rsinlar. Hamma vaqt Bobo qo'ysa pir ayvamsa bobo bebe. Aytganingiz kelsin, aytganingiz kelsin. Salomat bo'ling. Doimo mana shunday farzandlarni duo qilib yurishdan hech qachon charchamanglar. Farzandlaringiz bitta narsani xohlaydilar, sizlarning xursand bo'lishlaringizdan. Xursand bo'ldingiz degan umiddamiz onajon. Keling hozir bugungi xursandchilik kun xursandchilikda o'tish uchun hozir sho'x tarona yangraydi. Barcha mehmonlarimiz bilan birgalikda sizni raqsga chorlaymiz. Marhamat. Onajon yana bir bora tabriklaymiz. Onajonimiz tabriklaydigan mehmonlar bormi? Marhamat qilib, tabrik so'zlarini birgalikda tinglaymiz. Kimdan eshitamiz birinchi? Keling, siz yaqinroq. Keling. Marhamat. Chiroyli tilaklarni, istaklarni sizdan tinglab qolamiz. Avvalambor, assalomu alaykum mamaga. Loyim bib jonim yuzga kirsinlar. Xudo bergan umrni ko'rsinlar. Bobomni ham tug'ilgan kunlar o'tib ketgan bo'lsa ham, nima kimyarlar bilsa, niyatlariga yetsinlar. Bizani, nabiralarni, qizlarni baxtiga sog' salomat bo'lsinlar. Loyim.
Bakma kapıya, bakma. Bu ve can sizin turgan kuningiz bilen çin dilden tebrikleyemen. Hiç kaçan kesel bölmeyin, her daim hursand bölüp yürüyün. Hiç kaçan köz yaş tekmen, köz yaş tekin ama köz yaş hursandçilik için tekin. Ey Rahman, Rahman katakon. Şirayla tırakla uçan. Arzuli dünyada arzular kılıp, sarabu armanı bir çetke sürüp. Yüreğiniz yayrab, labiniz kulüp, yaşayın bu dünyada en bahtli bulup. Ey Rahmat katakon, Rahmat ana. Çıraylı kompozisyon şiirler tayyorlab koyuyor ekanlar. Arkadaşlar bir de dua kılıp koyun, farzandlarınızı hazır. Bizi onlar kuzatıp durdun. Sağolun, sağolun, bana tilik yıkam onu besin. Şu nevere çevirilerini üstüge sağ selamat besin balılarım. Tüyle besin, tüylerge hizmet kılaylık. Kızım sana sağ ol, selamat böyle ağabeyin bilen birge ağabeyin tüylerini kürüz, nasip kıyam besin. Kızlarına nasip kıyam besin. Bu yıl şu vak, sana tüyün kuray ağabeyin canı. Allah'a hakkı rahmat katakon, rahmat. Nasıl olsa ular mana şu xonadoningizga kirib kelganlarda ularni quchoq ochib peshonalardan o'pgan holatda kutib olish sizlarga nasib bo'lsa aylasin deb niyat qilamiz. Doimo sog' salomat bo'ling. Jamila xonajon. Rahmat kattakon. Yaxshi kutib olganlaringiz uchun rahmat. Sizlarga nasib bo'lsa mana shu xonadonlarda faizli kunlar ko'payishini yaratgandan so'rab qolamiz. Rahmat. Yaxshi o'tkazinglar tug'ilgan kunlar.